Assalomu alaykum. Xudo xohlasa bugun Linux'dagi SSD, SSD out va SSD error tushunchalari haqida o'rganib olamiz. Bular nima? SSD in, ya'ni standart input, SSD out standart output, SSD error standart error degan kengaytmadan qisqartirilgan. Xo'p, SSD in standart ma'lumot kiritish, out ma'lumot chiqarish, standart error o'z nomi bilan standart xatolik. Xo'sh, bunga hozir chalg'imaymiz. Keyingi slaydni ko'ramiz. Bular qanaqa bo'ladi? Xo'sh, birinchi bizga klaviaturada ma'lumot kiritishimiz SSD in hisoblanadi va buni raqami bo'ladi, ID raqami degan bo'ladi. O'sha raqami 0 hisoblanadi. U komanda, misol uchun komanda kiritamiz. Keyingisi ma'lumot successful, ya'ni to'g'ri ma'lumot kiritadigan bo'lsak, bu 1 bo'lib, o'sha ma'lumot ekranga chiqadi. Error beradigan bo'lsa, u 2 raqamga ega bo'lib, standart errorni ID raqami 2 va u ma'lumot ekranga chiqadi. Xo'sh, endi bularni yana ham yaxshiroq tushunish uchun amaliyotda nimaligini ko'ramiz. SSD inni hozir ko'ramiz. Touch ma'lumot text. Va nima shu yozganimiz hozir bu standart input hisoblanadi. Standart input hisoblanadi. Yozdik. Bu 0 bo'lib, successfully bo'lib kirdi. Ya'ni ish bajarildi. LS qilib yozadigan bo'lsak, mana bu ham bir standart input va ma'lumot text degan narsa borligi uchun standart output holatida bu chiqdi. Masalan, ls bunaqa qiladigan bo'lsak, bizda mana bu error beryapti. Ya'ni bu standart error hisoblanadi. Endi bu narsalarni nimaga kerak? Buni hozir qisqacha bitta narsasini ko'rsatib o'taman. Ya'ni nimaga kerakligini faqat bittasini ko'rsataman. Boshqa keyingi darslarimizda bular hali yana kerak bo'ladi. O'shanda yana ham ko'proq ma'lumot ega bo'lasizlar. O'sha bir vazifani bajarayotganimizda. Xo'p. Clear qilamiz va bu standart input kiritdik. Endi mana bu yerda misolda keltirilgandek dpkg deb yozadigan bo'lsak, o'zi mana dpkg deb yozdik. Yozganimiz uchun bizda qanaqa foydalanishni ko'rsatyapti va bu error deb bizga chiqyapti. Demak, bu standart error hisoblanadi. Endi biz shuni bir faylga yo'naltirmoqchimiz. Masalan, bilamiz echo orqali biror ma'lumotni yozib, mana bu belgi orqali o'sha ma'lumotni undan keyingi yozilgan faylimiz nomiga yo'naltirsak bo'lardi. Mana yo'naltirildi, ya'ni echo ichidagi narsa buni ichiga yozildi. Xo'p, endi masalan dpkg bunaqa dpkg fayl kelishini chizsa qo'yaylik. Bunaqa yozadigan bo'lsak, mana bizda error beryapti, ya'ni bu faylni ichiga bizga yozib bermadi. Xo'sh, endi buni qanaqa qilib yozishimiz mumkin? Aytib turamiz, bu standart error hisoblanadi. Standart errorlarni faylga yo'naltirish uchun mana bu belgidan oldin uni ID raqami yoziladi. Ya'ni standart errorni raqami bizda 2. 2 deb yozdik. Mana bizda hech qanaqa xatolik bermadi. Fayl ichiga yozildi. Gedit orqali yoki get orqali o'qiydigan bo'lsak, mana bizda o'sha ma'lumotni ekranga yozgani ko'rinib turibdi. Yoki get orqali o'qiydigan bo'lsak, mana bizda qanaqa boy error chiqqan bo'lsa, mana bu yerda bizga chiqqan error, mana o'sha error o'shani hozir faylni ichiga yozib berganini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, buni raqami 2 dedik. Agar 1 deb yozadigan bo'lsak nima bo'ladi? Masalan, 1 deb yozadigan bo'lsak, mana 1 deb yozdik, lekin bizda error berdi. Need an action option deyapti. O'sha faqat qizil bo'lmadi bu yoqda. Demak, 1 da ham yozmadi. Ya'ni birimiz bizda standart out edi. Kelinglar endi standart in deb ko'ramiz. Buni raqami 0, ya'ni kiritish qilib ko'ramiz. Kiritish qiladigan bo'lsak ham bizda
o'sha xatolik chiqdi. Lekin 2 ni yozadigan bo'lsak, bizda hech qanaqa error bermadi. Xo'p, masalan, ket ma'lumot seksi deb yozadigan bo'lsak, ket ma'lumot seksi. Bizda hozir ma'lumot seksi degan faylimiz bor. Uni 2 qilamiz. Mana bizda ma'lumot yo'q, hech qanaqa. Tekstini 2 chiziqcha dpkg faylni ichiga yozamiz. Endi ket qilib dpkg faylni o'qiydigan bo'lsak, boya bizda ma'lumot tekstini kiritganimizda chiqqan errorimizni o'sha faylni ichiga yozib berdi. Ya'ni gedit orqali ham shu faylni ichini o'qiydigan bo'lsak, mana bizda o'sha ma'lumot chiqib keldi. Endi aytishingiz mumkin, nimaga bunaqa qilish kerak? Shunchaki kopirovat qilib kimgadir jo'natsa bo'ladi-yu deb aytishingiz mumkin. Masalan, o'sha ma'lumotni kimgadir jo'natishda bundan foydalansak bo'ladi. Lekin bizda shunaqangi komandalar bor yoki ish jarayonida shunaqangi protseslar bo'ladi. Ma'lumot juda ko'p bo'lib ketadi. Uni butun boshli ma'lumotni kopirovat qilib, bitta faylga kiritib, o'sha kimgadir jo'natish yoki shundoq kopirovat qilib hammasini kimgadir Telegramdan yoki emaildan jo'natish uncha noqulay, ya'ni uni ketma-ketliklari ham bir adashib, chalkashib ketib qoladi. O'shanday holatlarda ko'rsak bo'ladi. Masalan, top komandasini ko'radigan bo'lsak, hop, top komandasi haqida gaplashamiz, protseslar haqida mavzuimiz kelganda. Mana bizda top komandasida juda ko'p ma'lumotlar aylanyapti, ya'ni bularni nimaligini hali keyin gaplashamiz. Shunchaki hozir bu yerda ma'lumot ko'pligiga e'tibor beringlar. Hop, Ctrl X C qilib to'xtatdim. Masalan, endi hozir biz errorlarni ko'rdik. Errorlarni ko'rdik. Endi mana bu bir ID raqamin birini ko'ramiz. Top yozamiz. Masalan, top top ma'lumot text deb yozilgan bo'lsak, bizda mana shundoq ham hech qanaqa error chiqmadi. Endi gedit orqali top ma'lumot seksini ko'radigan bo'lsak, mana bunaqa holatda bizda ichiga yozib berganini ko'rishimiz mumkin. Yoki ket qilib top ma'lumot yozadigan bo'lsak, xuddi boya ko'rganimizdagi bizda yozib berganini ko'rishimiz mumkin. Buni bu yerda bir raqam orqali ham qilishimiz mumkin. Mana bunda ham ishlayapti. Ya'ni bu nimaga bir kerak? Mana shunaqa holatda boya ko'rdik, mana bu yerda bizda ko'rdik. Mana bunaqa holat yozganimizda ham bizda error berib, o'sha ma'lumot chiqmaydigan holatda bo'lib qolgan paytda bir raqamni yozadigan bo'lsak, bu o'sha narsani errorni chiqarmasdan to'g'ri-to'g'ri ma'lumotni yozib beradi. To'xtatamiz va gedit qilib o'qiydigan bo'lsak, mana xuddi o'sha ma'lumotlarni yozib berdi. Ket qilib o'qiydigan bo'lsak, bunda ham bizda o'sha ma'lumotni yozib berganini ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, masalan, yana keyingisi ma'lumot tekstini bir data teksti ma'lumot ichiga kiritamiz. Ya'ni bu bir bizda error emas, shunchaki standart ma'lumot kiritish, standart ma'lumot chiqarish, ya'ni successfully omadli deb tarjima qilinadigan bo'lsa, to'g'ri protsess bajarilganda ekranda ko'rinadigan narsani, xatolik bo'lmagan ma'lumotni faylga yozish hisoblanadi. Masalan, ket ma'lumot teksti deb yozadigan bo'lsak, ichida hech narsa yo'q. Text not such file error. Xo'sh, ls qilamiz. Bizda ket faylni o'qiymiz. Fayl ichida salom degan yozuv bor ekan. Xo'p, mana ana shu error shu yozuvni endi boshqa bir faylga kiritamiz. Mana bizda yozildi. Ket qilib duplicate file tekstini bosadigan bo'lsak, uni ichida ham bundan chiqqan ma'lumotni ko'rishimiz mumkin.
Masalan, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Xo'p, qaranglar. Bizda mana error bor, to'g'rimi? Bo'lsa degan bo'lsak, error chiqqotdi. Agar errorni 1 r 60 qilib yozadigan bo'lsak, bu komanda yo'q deb o'sha error chiqqotdi va faylga yozilmaganini ko'rishimiz mumkin. Lekin bizda r txt degan fayl yaratildi. ls qiladigan bo'lsak, bizda mana r txt degan fayl yaratildi. Demak, fayl yaratiladi, lekin ma'lumot yozilmaydi. Endi masalan, shunaqa holatda do 2 qilib o'zgartirib qo'yadigan bo'lsak, buni ichiga yozib berdi. Get r qiladigan bo'lsak, mana bizda bunaqa komanda yo'q degan ma'lumotni bizga yozib berdi. Masalan, bizda bir ish bajaryapmiz, bir ish bajaryapmiz. Endi o'sha ishda uchragan errorlarni bir faylga yozib borishimiz kerak. Bunda nima qilamiz? Ya'ni ma'lumotlarimiz bitta faylga shu ketma-ketlikda yozib borilishi kerak. Uni qanaqa qilib bajarsak bo'ladi? Masalan, ya'ni nima demoqchiman? Hozir bir narsani ko'rsatdik. Ket qilib error o'qiladigan bo'lsak va endi mana yana bitta narsani 2 chiziqcha error deb yozadigan bo'lsak, mana bu yerda bunaqa narsalar qo'shilib ketdi. Bu alohida komanda ham bo'lsa bo'ladi. Shuning uchun shunaqa bo'lib qoldi. Ket error o'qisak, bizda mana bunaqa ma'lumot yo'q degan narsa chiqqotdi. Lekin mana bu narsa o'chib ketganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz endi ham buni, ham buni va keyinga chiqadigan errorlarimizni qo'shib qo'ymoqchimiz. Shunaqa holatda nima qilamiz? Hozir bizda ket errorni o'qisak, shunaqa ma'lumot bor. Endi mana buni bu endi bitta ma'lumot. Men nimadir yozishim shart emas. Sizlarga chiqqan ma'lumot errorni shunaqa qilib qo'yasizlar. Men qanaqa error chiqarishni bilmayotganim uchun o'ylab o'tirmaslikka o'ylab o'tirmaslik uchun shunaqa qilaman. 2 bitta chiziqcha, bitta bunaqa belgi emas, ikkita yozamiz. Va o'sha error tekstini kiritadigan bo'lsak, ket qilib endi errorni o'qisak, bizda mana ikkita ma'lumotni yozilganini ko'rishimiz mumkin. Va yana bitta misol uchun mana buni mana yozdik, endi ket orqali o'qiydigan bo'lsak, bu ham pastga kelganini ko'rishimiz mumkin. Bu yoqqa qaytamiz. Xo'sh. Yana nimani ko'rsak bo'ladi? Ha, masalan, touch orqali men hozir fayl yaratib tashlayman. Endi men nimaga bunaqa fayl yaratyapman? Masalan, hozir har bitta faylga o'ziga mos biror bir fayl nomini berib o'tirmaslik uchun shunaqa ko'p ma'lumotlar yaratyapman. Sizlarda o'zingizga o'zingizlarning fayllarida turgan narsani, ya'ni direktoriyalarning ichidagi fayllar, dasturlar, narsalarni ls orqali chiqarishingiz mumkin. Xo'p, touch orqali tp atch bo'lib qopti. Ls qiladigan bo'lsam, menda shuncha ma'lumot bor. Mana shularni chiqarib olish uchun edi. Masalan, men hozir standart degan o'zimning alohida papkamdaman. Boshqa yoqlarga ma'lumotlarni aralashtirib tashlamaslik uchun bu yerda shuncha ma'lumot yaratib oldim. Sizlar masalan, bu yerda bo'lishingiz mumkin. Bu narsalarni yoki CD qilib ls qilganingizda chiqargan ma'lumotlarni kiritib qo'yishingiz mumkin. CD dokumentga qaytarib olamiz. Xo'p. Mana shu ma'lumotlarni masalan, biz faylimiz o'sha direktoriyamizda turgan fayllarni yozib olmoqchimiz. O'shani qanaqa qilsak bo'ladi? ls ls yozadigan bo'lsak, ket ls fayl. Mana bizda bunaqa ko'rinishda
yazıldı. Yoki ls çizikçe l. Cat ls faylini o'qiydigan bo'lsak, mana bu ma'lumotlarimiz va undan keyin ls chiziqcha l da chiqqan ma'lumotlarni shunaqa yozishimiz mumkin. O'sha ma'lumotlarimizni hammasini ko'rsatib beradi. Yoki bizga mana bunaqa ma'lumot kerak. ls chiziqcha l va i. Ya'ni anodlarini biz olmoqchimiz. Bitti. Mana yozdim. Yozdim, qaranglar. Cat ls fayl qiladigan bo'lsam, o'chib ketdi o'sha ma'lumotlar. Mana bularda ikkita na yozganman. Mana e'tibor berishimiz mumkin. Bularda ikkita na yozilgan. Mana bunda bitta yozilgan. Chunki baribir ls fayl degan ma'lumot yo'q edi. ls chiziqcha ls fayl. Nimaga buni bir deb yozmasak ham hozir bu yerda chiqyapti, chunki bu successful, ya'ni to'g'ri ishlab turgan ma'lumot bo'lgani uchun shunaqa bo'yapti. Errorda bo'lsa, uni errorligini bildirishimiz kerak bo'yapti, chunki u o'z nomi bilan error. Xo'sh, endi bu yerdagi yana bir ko'ra olamiz. Demak, biz yozamiz. Yozganimizda bu scd in bo'ladi va uni raqami 0 hisoblanadi. Va komanda kiritiladi. Komanda o'sha biz yozgan komanda. Enterni bosganimizda 0 bo'ladi. 0 bo'lgandan keyin ekranga chiqadigan ma'lumot 1 yoki 2 ligiga qarab ajraladi. Agar u to'g'ri ma'lumot bo'ladigan bo'lsa 1 bo'lib ekranga chiqadi. Agar u 2 bo'ladigan bo'lsa error hisoblanib o'shanga chiqadi. Va biz ular ma'lumotlarni faylga yo'naltirganimizda shu raqamlardan foydalanishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, bugungi ma'lumotlarimiz, o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar shu haqida edi. Xolos, keyingi darsimizda yana ham qiziqroq ma'lumotlarni o'rganishga harakat qilamiz. Ungacha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xayr.